Yana bir bor assalomu alaykum aziz dugonajonlar. Barchalaringizni mana shu 60 yoshlik yubileylaringiz bilan tabriklayman. Barchalaringiz mana shu o'z turmush o'rtoqlaringiz bilan qo'sha qarab, farzandlaringizni rohatini, kamolini, nabiralarning baxtini, omadini, chevaralarning baxt iqbolini ko'rib yuringizlar. Doimo mana shunday bir-birimizga bo'lgan mehrimiz, oqibatimiz yo'qolmasin. Allah umr bersin. 70 yoshlik, 80 yoshlik, 90 yoshlik, 100 yoshlik yubileylarimizda ham nishonlashni Allohimdan so'rab qolaman. Hammalaringizga, xonadonlaringizga tinchlik, xotirjamlikni, dasturxonlaringizga fayz va barakatni tilayman. Hozir sizlarga singlim Gulshan singlimning ayol haqida she'rini aytmoqchiman. Niyating tonglardan, shabnamdan oppoq, sezdirmay yashaysan, qiydir satroq, muncha mehring issiq, yuraging qaynoq, ayol sen quyoshdan yaralganmisan, garchi ko'nglingda g'am, ko'zlaringda nam, yana dardlarga bo'lasan marham, sen singlim, sen opam, sen munis olam, ayol sen bardoshdan yaralganmisan, tonglardan mo'jiza kutib yashaysan, yomonning bahridan o'tib yashaysan, bolangni kaftingda tutib yashaysan, ayol sen kurashdan yaralganmisan, sen asl gavharsan, o'zing bilmaysan, ko'nglingni ming o'tga urib yig'laysan, shodlikda yig'laysan, g'amda yig'laysan, ayol sen ko'z yoshdan yaralganmisan. Dugonajonlarim, mehribonlarim, yana bir bor 60 yoshlik yubileylaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Yoshliklarimiz bardavom bo'lsin. Yubileylarimizdan xuddi shunday bo'lsin. Rahmat.